Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Bozor va biznes kanalini hurmatli obunachilari. Bozor va biznes kanali uchun maxsus video qilyapmiz. 2024-yilda umra safariga borish narxlari necha pul bo'lyapti degan akalarimiz uchun inshaalloh sizlarga ma'lumotini beramiz. Bu umra safariga borish barchamizni orzuyimiz, ota-onamiz bilan, aka-ukalar, yaqinlar bilan borish, muborak Ka'batullohga borib yuzlanib, labbayka Allohlarni aytish, payg'ambarimizni ravzalariga borganda salovatlarni aytish hammamizni orzuyimiz. Ilohim, Alloh barchamizni o'sha joylarga, muborak joylarga o'zi chaqirsin ilohim. Bizga hozirgi kunda judayam zo'r imkoniyatlar qilib qo'yilgan prezidentimiz tomonidan. Inshaalloh hozir bu narsalar nima deydi? Hammamizga zo'r imkoniyat. Hozir shu kompaniyani aytib o'tamiz. Hozir Toshkentdagi kompaniyamizni o'zi filiali Farg'onani Rishtoniga ochildi. Qadrdonlar, Farg'ona viloyati Rishton shahriga ochildi. Inshaalloh hozir Zafarjon hoja akam bilan birgalikda sizlarga chiroyli qilib ma'lumotini, narxlari necha pul bo'lyapti, u yerdagi sharoitlarni sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Qadrdonlar, assalomu alaykum hoja aka. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, siz o'zingiz. Rahmat, Allohga shukr. Hoja aka, endi bizga shu hozirgi kunda biletlar, u yerdagi sharoitlarda bir chiroyli qilib o'zingiz aytib o'tsangiz. Bizda hozir mana 2024-yil iyul oyi uchun tanlovlar o'shandan borib boshlandi. Umra ziyoratiga borishga hozir 26-iyunda, keyin 3-iyulda reyslarimiz bor. Buni hozirdan bron qilsa 1100 dollardan. Buni ichiga nima kiradi? Aviabilet, borib kelish, sug'urta, hayotini sug'urta qilish, keyin viza, gasinitsa, gasinitsalarda 3 mahal ovqat, malakali 50 boshchilar, keyin o'sha yerda ishchi guruhlarimiz bor. Ular hammasi hojilar, bizdan ketgan hojilar uchun xizmat qiladi. Hamma shart-sharoitlarni yaratib nima qilib berishadi. Hoja aka, endi misol uchun hozir mana narxlar aytildi. Keyin juda ko'pchilikda savol tug'iladi-da, misol uchun hozir ko'pchilik aldanib ham qolganlarini eshitdik ijtimoiy tarmoqlarda. Misol uchun borgandan keyin sizlarda hozirgi o'sha aytib turgan firmalarning nomi nima? Five Star Travel. Toshkent shahrida bu bosh ofisimiz hisoblanadi. 5 yildan beri faoliyat olib boramiz. 5 yildan beri. Inshaalloh, mana shu hoja akamni nima deydi, shu gruppasidagi videolarni ko'rdim. Borganlar hammasi xursand. Nima deydi, salovatlar aytib yig'lab shu hoja akamiz rosa duo qilishdi. 5 yildan beri shu hoja akamizlar misol uchun jo'natishadi. Ishonadi, borib misol uchun ko'chada qolmaysiz, och qolmaysiz. Aytilgan narsalar albatta bo'ladi inshaalloh. Borasiz, chiroyli gasinsalar, oziq-ovqatlar 3 mahal. Keyin hoja aka, yana bir narsa sizdan, misol uchun o'sha umra ziyoratiga borish uchun u zakaz qilayotganlar nima tayyorgarlik ko'rish kerak, nima olib olish kerak? Umra ziyoratiga borishini birinchi o'rinda o'sha zagran pasport deydi, qizil pasport bo'lishi kerak. Keyin qizil pasport bilan kelsa, biz shartnoma tuzib beramiz. Pechatlar bilan ofitsialni qilib shartnomalar tuziladi. 50% oldindan to'lov qilinadi, 50% kech jarayonda to'lov qilinadi. Sababi 50% nima sababdan olyapti turganingizni tushuntirib bering. 50% endi ular uchun vizaga kirgizamiz. Borib kelish biletlarni, aviabiletlarni bron qilish, bron qilishga sotib olamiz o'zi. Shuning uchun 50% oldindan to'lov. Hayotlarni sug'urta qilamiz, ha, shuning uchun. Keyin misol uchun ketish kunini o'zlaringiz ogohlantirasizlar, to'g'rimi? Ketish kunida 2 kun, 3 kun oldin aytamiz. Shu kuni soat-soatda aeroportda bo'lishingiz kerak edi. Iloji bo'lsa rishtoningizni o'zim olib borib, kuzatib, jo'natib kelaman. Bu yerdan ketishadi 50 boshi bilan ishchi guruhlarimiz bo'ladi. Har bir guruhimizda etda ham ishchi guruhlar kutib olishadi. O'zlari aeroportdan olib chiqib, avtobusga o'tirib, gasinitsaga olib kelib, joylashtirib, hamma sharoitlarni tushuntirib, nima qilib yonlarida yurishadi. Xo'p, hozirgi umra ziyoratimiz 14 kunlik. 14 kunlik paketimiz bu. Primoy reys bo'ladimi? Ha, primoy reys. Bizda Toshkent Madina, Madina Toshkent, to'g'ridan to'g'ri reys faqat. Xo'p, misol uchun u yerda hamma ham misol uchun u yerdagi hali nima dedi, qonun qoidani bilmaydi, hali qilinadigan amallardi-da. O'sha 50 boshi degan mutaxassislar misol uchun yangi borganlarga, tushunmaganlarga o'zi yo'l yo'riq ko'rsatadi. Malakali o'sha 50 boshlarimiz o'zlari Makkaga kirib, Ka'batullohga o'zi haramga kirgandan keyin nima duolarda aytib borishni tushuntirishadi. Ular baland ovozda aytib keladi, ketishadi va orqalaridan qaytarishaveradi. Misol uchun Ka'batullohga kirganda 7 marta aylanadi. Birinchi o'rinda o'shanda har bir aylanishda o'zining duolari bor. Buni 50 boshlar baland ovozda aytishadi.
hojilarimiz bilishmasa qaytarib ketishaveradi. Undan keyin nima qilish kerak, hamma tartiblarni tushuntirishadi. Hoji aka, yana bir narsa, 14 kunda ichida misol uchun 3 kun o'sha payg'ambarimizning ravzalarida bo'lishadimi? Ha, 3 kun, 4 kun payg'ambarimizning ravzalarida bo'lishadi. Qolgan 10 kun yoki 11 kun Makkada. Makkada. Aha. Misol uchun o'sha boriladigan joylari, aziz joylar, muborak joylarga boriladi, to'g'rimi? Hammalariga misol uchun borib, o'sha yerda ishchi guruhlarimiz bor. Bir kun mana joyga ziyoratga boramiz, ikkinchi kun bunaqa joyga, hammasini o'zlari tushuntirib, ketma-ketligi bilan borib kelishadi. Xo'p, endi kelishlarida misol uchun qanchagacha yuk olib kelishlari mumkin? Endi 20 kilodan 25 kilogacha ruxsat berilgan. Katta chamadonga qo'l yukiga 5 kilodan 7 kilogacha ruxsat berilgan. Buning ichiga yana nima qaytib kelishlarida 5 litr zamzam suvini ham beriladi. Sizlar tomonidan. Firmamiz tomonidan. 5 litr zamzam suv beriladi. Xohlasa qo'shimcha olishi mumkin. Pulli bo'ladimi? Xohlasa qo'shimcha olishi mumkin, o'sha aeroportda o'zida sotishadi. Sotishadi. Keyin ruxsat berilgan deb muhr urib beradi ular. Lekin sizlar tomonidan 5 litr shunday beriladi. Shunday paketni ichida bo'yin. Ha, tushunarli. Endi hoji aka, misol uchun narxi, hozirgi kundagi narxi va qaysi kunga borligini ham aytib qo'yaylik. Hozirgi kundagi narxi 1100 dollar. 26 iyunga birinchi reysimiz Umra ziyoratiga, ikkinchisi 3 iyulga. 3 iyulga. Juda ham yaxshi. Qadrdonlar, endi nima deydi? Alloh qodir qilgancha ma'lumotlarni berdik. Inshaalloh shu hoji akamizning nomerlari ekranda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi. Sizlar kutgan savolni men shu hoji akamga bera olmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun shu kamchiliklarni to'g'rilab ketadi hoji akamda o'zlari. Telefon qilsalaring, sizlarga batafsil ma'lumot beradi. Inshaalloh borib, mazza qilib, ibodat qilib, xursand bo'lib, yorug' yuz bilan kelasizlar inshaalloh. Biz ham xursand bo'lamiz, ha hoji aka. Xo'p, kelinglar, ofisimizda kutib qolamiz. Albatta borib kelsa mamnun bo'lishadi, rahmat deyishadi, chunki shuncha yildan beri bizni borib kelib minnatdor bo'lganlar ko'p. Bitta borib kelib, uni orqasidan qancha odam borib keldi maqtagani uchun. Biz soniga emas, sifatiga. Mashalloh. Ishlaymiz. Qadrdonlar, shunisini inobatga olib qo'yasizlar. Eng asosiysi, Farg'onani Rishtoniga filiali ochildi qadrdonlar. Farg'on shu vodiylik, Rishtonli akalarimiz ko'rib turgan bo'lsalar, inshaalloh hoji akamga murojaat qilaverasizlar. Hamisha yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mana shu mehnatimizni qadrlab, like bosib qo'yinglar. Like bosgan qo'llaring muborak, Ka'batulloh nishlasin.